Xo'p, do'stlar, sizlar bilan Lelo 23 kanalidamiz va mana shu bugungi o'ynab ko'rsatib bermoqchi bo'lgan strategiyachalarim yordamida sizlarga chiroyli bitta респект video tayyorlaganman. Iloji boricha поддержка da bo'lsanglar bas. Hop, bu YouTube kanalim sizlarga yangi ochilgan, strategiyalar yordamida plyusga chiqishinglarga поддержка bo'lish uchun maksimal поддержка da bo'lasizlar degan umiddaman. Bizani promokodimiz Leyla 23 promokodi, o'rtoqlar. 38 Stars kontorasiga, 1xBet, Melbet, Betwinnerga, Mosbetga, Volbet, barcha букмекерский kontoralarga ketaveradi. Ro'yxatdan o'tayotganda faqat Leyla 23 promokodini yozib ro'yxatdan o'tsanglar bo'ldi. O'rtoqjonlar, bugun biza 38 Stars kontorasida o'ynaymiz. 2 million balans. Mana shu 2 million balansimizni strategiya yordamida o'ynab ko'rsatib, qanchalik darajada ko'tarishimizni tasavvur qilishinglarga, umuman aqlinglarga sig'maydigan bitta bir chiroyli o'yin qilib ko'rsatib beraman va sizlardan максимальный поддержка, layk, подписка, комментария, bo'ldi, все. Boshqa narsa sizlardan talab qilinmaydi, do'stlar. Iloji imkoni boricha faqat поддержка da bo'lsanglar bo'ldi. Sizlardan максимальный поддержка ni har doimgidek kutib qolaman, o'rtoqlar. Ko'rib turibsizlar, bizada ikkinchi urinishimizda просто так strategiyamiz o'xshab berdi, gap bo'lishi mumkin emas. Так, 21 ochkosidan davom ettiramiz. Misol uchun, manga mana shu 2 millionni 10 million qilsam yetadi, o'rtoqlar. Unaqa ja azartga berilgan holatda o'ynamayman. 75 ming ekanmiz. Так, давай, 20. Voy, necha bo'ldi? Inson azartga kirmasdan o'ynasa, cho'ntagiga pul tushadi, do'stlar. Пожалуйста. Voy, Piter, догон qildim, majburman. Yaxshi, yana bitta g'alaba ber, все, yetadi manga, chiqaman. Bitta, пожалуйста, iltimos. Voy, 600 mingga ko'tardik. Oy, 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 хорош, zo'r. Так, endi tushiramiz 75 mingga, 3 million qilib chiqaylik shuni. Daydi, voy, bay, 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 voy, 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 illatib tashladiyu a bitta еще. Voy, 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 stol bossam ham bo'larkan. Пожалуйста, ва-банк, пожалуйста. Так, 3 million qilib chiqamizmi desam, bizani ozgina qiynayapti. Давай, хорош. Так, 56 280, 56 280, 21 ochkosi. Bilasizlar, 2x qilishinglar uchun ancha поддержка bo'ladigan o'yinlardan bittasi hisoblaniladi va azartga kirgizib ham qo'yishi mumkin, o'rtoqlar. Так, 12 560, 12 560. Так, bu yerda stol bosishga majburmiz, chunki 13dan keyin 21 berib qo'yishini bilmagandim. Пожалуйста, ё-моё, oy, 21 qiyin u да. Bitta g'alaba ber. Yaxshi, 25 120, 25 120. Iltimos, bitta g'alaba qilib bergin, sandan nima ketdi? Yaxshi, 50 240, 50 240. Давай, пожалуйста. Догон imizga kelganda borib bizani qiynab tashlayapti boru bu. Ya 20 berib qo'yganini bu Piterni. Хорош, bermaysan a, bermaysan, bermay qayerga borasan? Bizning suyukli o'yinlarimizdan bittasi Crash Points, ya'ni yangi chiqqan. Ho'p, 2 to'qqizdan keyin 135 uchgan, bu 169 ming tikamiz, pastiga 55 ming tikamiz. Страховка bilan o'ynashga harakat qilamiz, do'stlar, iloji boricha azartga kirmagan holatda. Lekin crash, voy, Piter, догон. Dagon Crash ozgina shunaqa азартный roq o'yin, bilasizlar, o'rtoqlar. Iloji boricha azart tegib o'ynash kerak deyman, lekin bu yerda mani azartimni tegish u yoqda tursin, mani вообще azartga kirgizib qo'ydi. Неужели qizil berishi shunchalik qiyinmi, o'rtoqlar? Nima deysizlar, aytinglar, kommentariyada yozib o'tinglar. 2x beryapti, undan oldin burun nechidir beryaptida. Nimaga bizaga bunaqa qiynayapti bu? Qizilligini bilib turib man ham qo'lim qichib olvoldimda 55 000ni. Biza просто 166 000 foyda qildik, xolos. Mana bunaqa qilaman, 150 qilaman, uchgandan uchta. Oy, shunaqa koeffitsiyentga tikkanimda qaniydi? Wi-Fi o'chiramiz, mobilniy ishlaymiz. Go. 27x. Давай, endi bitta uchi bergin. Yaxshi. Yaxshi. Zo'r. Voy, olti ekan. Mayli, chiqamiz. Yomon emas. Под 7 natga strategiyachamiz yordam. Yo'q, strategiyachamiz emas. Под 7 nat faqat yettisini o'ziga taktika qilamiz. Bittada zo'r. Так, voy Peter. Faqat под 7 natni o'ziga. 273 53 00. 273 53 00. Bu taktika просто. Ko'rib turibsizlar, yorvoration. Nima uchun bunaqa qildim, o'rtoqlar? Yangi akkaunt bo'lgani uchun har uchtada 100% dagon bilan berishini bilaman, o'rtoqlar. Вообще qo'rqmanglar. Дух vagon bilan o'ynanglar, bo'ldi, всё. Вообще qo'rqmanglar. Man videoni shu yerda to'xtataman, o'rtoqlar. Menga yetadi 2 million balans, 15 million vivod. Va iloji boricha strategiyadan chekkaga, taktikadan chekkaga chiqmagan holatda o'ynasanglar, просто yorvorasizlar, всё. Xo'p, sizlar bilan Leyla 23 kanalida bo'ldik va bizani promokodimiz Leyla 23 promokodi 3 8 Stars kontorasini просто yorvordik, o'rtoqlar. Iloji boricha bundan buyog'iga ham chiroyli kontent qilishga, chiroyli strategiyalar yordamida o'ynab ko'rsatishga harakat qilaman. Поддержка da bo'linglar, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.